İctimai tarmoqlarda Toshkent viloyatida maxsus formaga o'xshash libosdagi shaxslar o'zlarini favqulodda yong'in nazorati organi xodimi sifatida tanishtirib, fuqarolardan noqonuniy pul talab qilgani haqidagi xabarlar tarqaldi va bu jamoatchilikning e'tirozlariga sabab bo'ldi. Muxbirimiz Elyor Go'rug'liyev voqea joyida bo'lib, masalaga oydinlik kiritdi. Kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rish va uni betalofat o'tkazish, yong'in xavfsizligiga amal qilish va is gazidan ehtiyot bo'lish haqida bugun juda ko'p gapirilyapti hamda targ'ibot ishlari amalga oshirilmoqda. Ammo mana shu jarayonlar ayrim qo'shtirnoq ichidagi targ'ibotchilarga juda qo'l kelyapti. Tak, o'zingizlarni tanishtirib yuboringlar. Masalan, O'rta Chirchiq tumani Beshboy mahallasida paydo bo'lgan soxta yong'in xavfsizligi xizmati xodimlarini shu yerlik xonadon egalaridan biri tasvirga olib, ijtimoiy tarmoqlar orqali sazoyi qildi. Biror bir hujjat ko'rsata olmagan qo'shtirnoq ichidagi xodimlar berilgan savollarning birortasiga javob qaytara olmagan va shunchaki sukut saqlashgan. Uchastkovoyda chaqiramiz, mahalla xon chaqiramiz deyapmiz, a qochib ketyapti. Mahalla raisi Aydar To'laboyev keluvchilar bilan boshda bunday kelishilmaganini aytadi. Ular mas'uliyati cheklangan jamiyati xodimi sifatida o'zlarini tanishtirgan, xizmat pullik ekanligini aytgan va hammasi ixtiyoriylik asosida bo'lishini ta'kidlagan. Ammo keyinchalik xonadon sohiblarini gaz tarmog'idan uzib qo'yish, tutboron toza bo'lmagani uchun katta miqdordagi jarima qo'llash bilan qo'rqitishgan. İxtiyoriy ravishda tozalagandan keyin xizmat haqqini olamiz deyishdi. Qizlar keldi. Formada ular ham, endi u qizlarni men oldin ko'rmaganman. Xonadan yurib, odamlardan hech qanday ular apparatsiz kelishgan, apparatlar bo'lmagan o'kuni pul undirishgan. Gazingni o'zim qanday sotqa ashirib beraman deb. Biz mahalladagi o'nlab odamlar bilan suhbatda bo'ldik. Ularning barchasi ixtiyoriylik degan gap aytilmadi. Shunchaki katta miqdordagi jarimaga tortish bilan tahdid qilgani uchun pul berishga majbur bo'ldik deyishdi. Bir oy ichida demoxot qo'yib qo'ymasanglar, jarima solamiz. Katta miqdorda pul aytgan. Qo'rqitib, shunaqa qilib chiqib ketgan. Favqulodda yong'in himoyasi xizmati mas'uliyati cheklangan jamiyati nomidagi favqulodda va yong'in so'zlari quloqqa xuddi rasmiy davlat tashkilotinikidek eshitiladi. Mayli so'z o'yiniga chalg'imaylik, ammo o'sha kuni video tasvirda ko'rinish bergan xodimlarning bir nechasi kelib, o'zlarini oqlashga urindi. Ularning biri ijtimoiy tarmoqda tarqalgan video tufayli oilasi ajrim yoqasiga kelib qolganini aytsa, boshqa bittasi xato yo'lda bo'lganini tan oldi. Yo'nalish va yo'q narsa hisoblayapman men. Shunaqa o'ylayapman. Haqiqatan ham yo'qligini. Kema uyma kirib pullar yig'ishimiz yo'qligini o'ylayapman. Shularga ruxsat yo'qligini o'zi bildim. Haqiqatan bu rashi yo'q narsaligini bildim. Firma. O'rta Chirchiq tumani hokimligining axborot xizmati rahbari Abbosjon Ergashev mazkur holat ayni vaqtda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar nazoratida ekanini aytdi. O'zi bu ishlarni favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari yilda bir marotaba o'tkazishadi va bepul o'tkazadi. Mana shuning uchun mana shu pullik xizmatlarga aldanib qolmaslik uchun ishonch telefonlariga murojaat qilishsa shu maqsadga muvofiq bo'lardi. Holatlar bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan hozirda surishtiruv ishlari amalga oshirilmoqda. Holat bo'yicha tez kunlarda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar qonuniy to'xtamga keladi, ammo fuqarolardagi ishonuvchanlik va ogoh bo'lmaslik boshqa bir turli firibgarlik va tovlamachilik kabi huquqbuzarliklarga yo'l ochishi mumkin. Elyor Go'rug'liyev, Aydos Yermikbayev, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun.